Sirli olam, sirli koinot, sirli zamin, sirli mavjudot. Harom, nopok so'zlarni tilingga olma. Iflos shayton xayolin qalbingga solma. Diling, tiling do'stim doim halol tut. Har qancha g'azab kelsa, uni ichga yut. Har mushkul ham har zamonda albat do'stlar yechilgan. Og'ir kunni ko'p insonlar ko'plab boshdan kechirgan. Bizlar ko'rgan qiyinchilik alarchalik bo'lmagan. Haqni aytay Rasul Alloh arpa nonga to'ymagan. Buni bilib shukr qilsak, xalqdan madad olarmiz. Bu shukrimiz evaziga albat najot toparmiz. Qodir Alloh pok, g'ayratli mo'minlarni sevadi. Yaxshilikka mehr qo'ysang, o'zi madad beradi. Faqat ular bo'shashmasdan haqdan yordam so'rasin, saodatga yetish uchun kerak bo'lsa kurashsin. Gar ularga zarar yetsa, unday bunday demasin. Neki bo'lsa Xudodandir, ular inkor qilmasin. Ular aytsin, ul xohladi, shul kunlarni ko'rdik biz. Haq so'zlarini unutib so'ng razolatga to'ydik biz. Sirli olam, sirli koinot, sirli zamin, sirli mavjudot.